Vale, ¿qué haces? Opa. Opa. Opa, John. Opa. Yenge John, Kore. Oh, Türkiye kis git adı iyi. Yenge John, Kore. Şuraya boğa bulatı. Aynen. Yok, tamam, maşin gitti. İyi. Vay, dört maşin gitti. Kimle iyi diyorsunuz? Ha? Boğaçı? Otuz kalamlar gel o şeye ben. Hey, kalamlar kızı. Aha. Dinamiya yokasız, dinamiya yokasız. Kurup hoş bakasız, kalamlar kızı. Aha. Ha. Kalamlar oğlu ya, hadi ben diyeceğim. İşlem, işlem, rabot dayım. Ooo, buna bir var okuling, bu bozur. Bak, yakışı bulsun. Bir gün kalbak işleme. Öyle giyin olursa. Az dostlar şok vlogstan. Öyle canlı. Öyle öyle. Hop. Mala mala da. Mala öyle. Ya biz bir ya. Ya başlamışsın ya. Bu o kini bakka. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga bir qisqacha reklama. Aziz do'stlar, bizning kanalda roz bo'lish ketayotdi. O'z omadingizni sinab ko'ring. Biletlarimiz juda ham kam qolmoqda. Aziz do'stlar, shoshilam. Sizlarga yaxshilab tushuntirib o'taman. Cruz avtomobili, ko'rib turgan Cruz avtomobili qo'yilgan va bundan tashqari yana Spark avtomobili ham qo'yilgan. Bu ikkalasidan ham tashqari yana 20 ta so'mga 5000 rubldan konvertimiz ham bor. Aziz do'stlar, omadni qo'ldan boy bermaymiz. Otash akamiz bilan. Hozir nomingiz nima bo'ldi? Otash Alov. Otash Alov bilan xudo xolasa rozi qilishni bomba qilib o'tkazamiz. Shoshlamiz, Sberbank kartaga pul o'tkazamiz, Uzcard kartaga pul o'tkazamiz va chekini screenshot qilib Telegram orqali yuboramiz. Agar Rossiya rubliga hisoblasak 1000 rubl, O'zbekistonga hisoblasak 150 ming so'm miqdorida pul o'tkazsangiz kifoya. Aziz do'stlar, omadingizni sinab ko'ring. Ro'z oyida yaxshi niyat yarim bor. Hisoblaying. Kimaydi? Sizni qarishingiz mana bunday eshak bo'layapsiz. Buni kichkina. Ama metriz var ki ya karşısız. Ne bileyim. Bula kul bile çamma metrele ma. Ma bu ne? Tam bu. Ey, ya ilan. Ya ilan. Dosta ilan. Bu ne? Ha çakmasın. Kamera çene. Kamerası gel. Oley, oy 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 oy. O şun çene ma kılır bunu. Oley. Bir de dua kılayım. Allah aman. Üç günden beri kınalıyor. Ay! Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaxshimisizlar? Charchamasdan yuribsizlar aziz do'stlar. Biz yana Buxorodagi uy qurilishimizga keldik. Islom aka, men gapirib olay, keyin siz gapirasiz, samtiyapsiz. Ikki safardan beri ovoz chiqib qolyapti deyishim kerak. Mana Islom akamiz kelganlar. Sanobar, appa sanobarga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamasizmi? Aziz do'stlar, yana biz birlashdik. Anchadan beri 3 kishi ko'rinmayotdik. Sababi kimnidir ishi bo'lsa bu yoqqa keladi, kimnidir ishi bo'lmasa yoqqa ketib qolyapti. Shunday bo'lib ishlar bilan band bo'lyapmiz. Va nihoyat biz birlashdik. Screenshot qilib olinglar ekranni, chunki bunaqa vaziyat bo'lmaydi boshqa. Xullas, shunaqa do'stlar, aziz do'stlar, 4 kun qolish kerakmi bugun? 5 kun bo'ladi. 4 kun. Aziz do'stlar, bugun 4 kun qoldi. Xudo xolisa 4 kundan keyin rozigrishimiz bo'lib o'tadi. Biletlarni olinglar, tobora kam qolmoqda aziz do'stlar. Bitta Spark, bitta Cruz va undan tashqari 20 ta insonga 5000 rubldan konvertimiz ham bor. Shoshlamiz, shoshlamiz. 5 kun vaqt qoldi. 5 kun ichida bilet olib uspiz qilsanglar qildinglar, bo'lmasa biletlar sotilib ketadi va rozigrishimiz bo'lib o'tadi aziz do'stlar. Gazga bosamiz, to'g'rimi?
Bu masa ichkarini ko'ramiz. Qani ustalar nima qildi? Qanday bo'ldi? Shifr qo'qismadi hali ham. Mana shu boy apparatchi kelmagan. Svet yo'qdi shekilli. Mangacha to'q qilgandi, ertalab svet yo'qdi. Svet ham kecha ham o'chib o'ynadi, kuni bo'yi o'chdi. Shu uchun mana bunday. Pardon. Bo'ldi, bo'lmasa kiramiz, ko'ramiz, xudo xolisi qani nima qilishyapti. Gaziga bosamiz. Podpischiklar. Xullas, shunaqa gaplar. Darvozaga qaranglar, aziz do'stlar, qanaqa chiroyli turibdi darvoza. Gap bo'lsin. Eng qiziq mamun shunday qilib ko'tarib qo'ydik. Sabab araba parava bo'ladigan bo'lsa, arabani olib kiratgan vaqti chuqur bo'lsa ham tiralib qoladi. O'shaning uchun bunday qilib tepa qilib qo'ydik. Keyin bularni haqiqatdan ham sanab araban osi baqvat bo'lar ekan. Qumi. Chunki kecha stiyajka qilyapti ichkarini. Qotib qolurlar, tez qotib qolurlar. Ish suyuqroq qilinglar desam, suyuq shu deydi. Mana misol uchun kecha kechqurun bo'lgan beton. Kecha kechqurun qilishdi misol. Qotib qoldi. Hamshis mehmonxonaga chiqib, vabshe chotki bo'lsa kerak. Yo, bismillah deb turaylik. Assalomu alaykum. Aka, xatti yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi. Assalomu alaykum, ustaga yaxshimisiz? Zo'r, uzrmisiz? Shukr, keldinglarmi? Xudoga shukr. Siz qanday aka? Yura bu qanday? Sizlar zo'r. Hech charchamaydi, yashanglar. Abid bo'lyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, sizlarni chaqirib o'tmaymiz va mehmonxonani ko'ramiz. Mancha qotib bo'lgan. Qotishi anglayapti, aziz do'stlar, chunki ko'rdinglar, masalan, aytdim, juda ham biz bir mosh olib keltirdik. Bir mosh emas, ikki kosh olib keltirdik. Mana bitta uyda istashga yetsa bo'ldi. Shu qilyapti ustali, shunaqa qilib qotib boryapti. Gap bo'lmasin, juda ham ustad qilmagan. Ba'zi birlarda yerga o'pirib chiqadi, endi tagidan o'sib ham chiqmaydi. O'pirilmaydi, bu juda vaqt. Endi e'tibor berishingiz mumkin, mana yonlarni nomlar bo'lib qoldi. Chunki stajga kelganda shularni bo'lish aniq edi. Shu sababdan biz ikkinchisini urmaganmiz. Yana bitta silva uriladi. Bu 0 edi. 00 qo'yildi, ustidan bitta silva uriladi. Oppoq bo'ladi, keyin rang beramiz, chot deb oladi. Tepani qarasangiz, tepa barcha yap bo'lishi mumkin emas. Juda ham dahshat. Tekst chiqqan namlaqasidan bo'ladi. Namlaqa arq bo'lib, latak bo'lib, zakash bo'ladi, karbichi. Ana shu narsadan yo'qotib, shpagalovka bilan yedirib, deb tekst qilishdi ustalarimiz. Puli dard bo'lmasin. Kuyovni kattasi qildi, katta kuyov. Respekt deb qo'yasizlar, xudo xohlasa. Tepani terishdimi, yo'qmi chiqdi? U yoqni terib bo'lganlar, terib bo'lmadi. Bitta chiqyapsizlar, aziz do'stlar. Xullas ketdik. Aziz do'stlar, assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar zo'rmi? Zo'r, xudoga shukr. O'zingiz qandaysiz? Nima kamchilik? Kamchiligi yo'q. Ko'pchilikmi? Ko'pchilik, xudoga shukr. Hay, yashang. Aziz do'stlar, mana bu tarafning devorini ko'tarib bo'lishdi. Bu tarafni mana mustahkam qilib, mana o'pirib ham tiqib, ichiga tiqib, mana tepadan ko'rsataylik. Urishganda, ichidan ham urishganda pastda taxta bor. Taxta. Taxtaga qoqish kerak, shtobi ko'tarilib ketmasligi uchun. O'shanda mana devor bilan hozir devor ham yaxshigina ko'tarilibdi. Normal o'tiron bo'ladi. Da. Bu tarafimizni devor tepasidagi shifri mana bunaqasi bo'ladi. Ichkariga oqadi suv. Ukloni pastga qarab tushadi. A narigi tarafi bo'lsa ko'chaga qarab. Hisobi qo'shilgan ham, birovga ham ziyon tegmasin degan maqsad shunaqa qilindi. Bu taraf pol bu yerga tushsa, bu tarafi pol ko'chaga oqadi suvlar. Xullas yaxshi bo'ladi. Bir tekis qilib mana arqon qo'yib arqon bilan chiroyli qilib tortishibdi. Bular ham baqmat bo'libdi. Xullas shunaqa gaplar aziz do'stlar, mana ko'rib turganlaringizda bir tekis chiroyli standart qilib endi xudo xolasi svet ulasak hozir chotki bo'ladi. Polni hamma joyi urib tashlanadi. Bir soatda o'zi urib tashlanadi, chunki oson deyishdi. Qo'yiladi, qotirib-qotirib shirpoy bilan qotirib ketiladi, bo'ldi. Endi har bitta endi ishni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Endi balki hozir oson deganimga qilib ko'rmagansan deb hozir negativ yozishlaringiz ham mumkin. To'g'ri hamma narsa, lekin shifrga nisbatan, qoqishga nisbatan bu osonroq bo'ladi ishda. Shurpoy bilan bir samalingizni qotirib ketinglar, bo'ldi. Xullas shunaqa gaplar aziz do'stlar, xudo xolasa ustalarimiz tabrik qilsin. Ishni boshlaymiz. Layklarni bosib bo'lgan bo'lsanglar videoni
o'tkizmasdan ko'ramiz. Ketdik. Az do'stlar, biz non yopdik. Buni oldingi qismini ko'rsanglar, juda ham ko'p qizlar o'z davolanib ketdi. Manga kerak. Shunaqa, manga qayerdan aytdik shuni yangi. Hammasi shunaqa bo'lib ketdi. Va albatta hazillarda, lekin non yopishi zo'r chiqdi. Mani kanalimda chiqmayapti-da, biz operator zo'r-ku. Pishgan qo'yilgan bor-ku, u alohida kadrni o'sha joyini qo'shmagan. Juda ham zo'r chiqqan. Xullas, non juda ham chiroyli chiqdi, juda ham fayzli. Buni oldingi videoni o'tib ko'rishingiz mumkin. Sanobar opani o'zlari yeyolmaganlar, armonda menimcha qiynalib yuribdi. Armonda men yana bir kun non yoptiramiz siz deslar. Ha, necha kundan beri qiynalib yuribdi. Ay! Astagfirullah. Endi kasal qilmang. Ana endi yuragim bilan 40 kun sananglar siz deslar. 40 kunga agar hech narsa bo'lmasam yashadim. Agar 40 kun ichida o'lib ketib qolsam, shohruqdan tutasizlar. Astagfirullah. Loyim ertalab chiqmasinlar. Yuragim yorilib qolgan bo'lmasin, iloyim duo qilinglar. Hozir borib qanday qilib bo'lsam sekingina bechora otashni pruzdat qilaman, menga o'xshagan yuragi yerga tushib qolmasin. Nima qilsangiz degan kamindara yomon gapirsagi. Mayli, ichib bo'lmasa bo'ldi o'shanga. Salom bo'ldi. Ta bilet yozib qo'ying menga. 30 ta bilet. Ha. Mandan registratsiya qildirasizmi? Ha. Nimaga? Endi o'yin osib qoldi-da. Aytmoqchi aziz do'stlar, xudo xolasa bizni rozi qilishimizga 6 kun qoldi. 6 kundan keyin start beriladi deb aytgandik. 6 kundan keyin xudo xolasa beramiz, biletlar sotilishi kerak. Gazga bosamiz. Xo'sh, ko'rib turgan tilla qo'ng'izchali Sparkimiz va bundan tashqari Cruz avtomobili. Yana 20 ta so'nga 5000. Ana, 5000. Ana. 5000 rubldan pul yutig'i va ko'rib turgan Spark avtomobili, bundan tashqari yana Cruz bor, qora Cruz avtomobili. Ikkalasi ham avtomat karobka, cho'pga sochni gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolisa do'stlar, sochlamiz biletlarni olishga Telegram raqamlar bor, Uzcard bor, Sberbank bor. Pulni tashlaymiz, 1000 rubl tashlaymiz va chekini screenshot qilib Telegram orqali yuboramiz. Agar O'zbekistonda bo'lsangiz, 150 ming so'm pul tashlaymiz va chekini screenshot qilib Telegram orqali yuborasiz va bilet berishadi. Shoshilinglar, kalendarga o'zi bugun 30 tan zayn qilsalar, bilet juda ham oz qoldi. Bu degani 6 kundan keyin o'yin. 6 kundan keyin o'yin. Gazmi? Gazni bosinglar. Davay. Endi o'g'li bering deylar, shu doim duodalar hammalaringiz uchun. Ana, bu kishi doimiy kuzatib boradilar videolarimizni, hammamizni, Shohlogisini ham, Islomjonni ham, Hafizni ham, hammalarini. Apa, Alloh rozi bo'lsin iloyim. Oling, oy, shuncha nima qilib buni. Oling, kelinjon. Birta duo qiling. Ishlari yurib ketsin. Ilohim. Nasib bo'lsa mana bu etsonlarni qilaman, uylarim tugasin. Hech qachon ko'pdan kam bo'lmang. Oilalaringizga hamisha xayr baraka, fayz baraka bersin. Sizlar qilgan etsonlaringizni, ikki dunyolaringizni Alloh ilohim saodatini bersin sizlarga. Kiringlar, choy ichinglar. Birta o'zlari duo qiling, ishlari yurishib ketsin. Bular shunday ahvolga bo'lishlariga qaramasdan o'zlari doim ish qiladilar. Yugurib yuraman, shu ish beringlar, shu ishlayman, shu bachaman. Ana bu qizcha shu kishiniki, mana bu Asanti. Bu Nafizjonniki, bu o'g'ilcha, Nasibajonniki. Hozirman burilmasam ham dedi, o'sha duo kelish ishlandi yurib. Iloyim ishlariga Alloh rivoj bersin. Alloh yo'q joydan mo'jiza berib, iloyim shifo bersin. Ilohim. Baraka topinglar iloyim.
Allah şu anası. Kaz dostlar bula Kogondan turib kelganlar. Oson emas, malades man shunday. Faxrlanaman bu qizlar bilan. O'zlari shunday polojeniga bo'lishlariga qaramasdan juda ham ishchan, doim ish suraydilar, doim shu uyda ham shug'ullanadilar. Hammam qurishim kerak deyman, fizioterapiya bo'lishim kerak. Ish topib beringlar, ishlayman deyman. Kecha onam sektor rahbarim qo'shiga borsalar, aytibdilar-ku, agar shunchalik deyman, siz qaysiz debdi, ikkita qiz ham etdi debdi, nogironlik uyiga qo'yamiz debdi. Men aytdimman, nogironlik uyiga mandim, och qolganim yo'q, bu yer mahalla xotini beradi, yuv, taraydi o'zi debdi. Men aytdim, och qolganimiz yo'q, xudoga shukr, yo'qmiz. Biz aytdim, fizioterapiya davom ettirishimiz uchun ishimiz ne davam ettirish uchun faqat ko'rikka borishimiz uchun, davolanish uchun, farzandim uchun, yurish uchun. Albatta. Shu kuni bilan shu hukumatlarga yugurmayman. Shu apamni ham davolanib olib keladi. Inshaalloh. Ilohim Allohim. Shunday doim qo'llab-quvvatlab nasib bo'lsa mana bularni orqasidan yaxshi kunlarni ko'rib, rohatini kelishini nasib aylasin ilohim. Bular o'zi bir mo'jizada, bularni o'zi bir mo'jiza. Qarang, azir toshlar. Allohga shukr, Alloh to'rt muchalimizni butun qilib yaratgan. Bor shunday qo'l oyog'i butun bo'lib turib, kimgadir, kimdandir olishni, qandaydir yengil yo'l bilan topishni o'ylab yuradi. Alloh mana shunday qizlarimizdan ilohim, Alloh rozi bo'lsin. O'zlarini Alloh cheklab qo'ygan hayotdagi nimalarini, oyoqlari yurish nimasiga ega emaslar, lekin shunchalikka qaramasdan yuraklari ap qirib doim mehnat talab qiladilar. Baraka topsinlar. Mana shu kishi onalariga ham Alloh umrlarini ziyoda qilsin. Bu kishi 70 yoshlikka bo'lishlariga qaramasdan mana shu ikki qizni, mana shu ikki nevarani shuni oq tarab, oq kiydirib yurganlari uchun hammalaringiz duoda bo'linglar. İlohim ishlari yurishib, Alloh bir mo'jizasini ko'rsatib, shu ikki qizimiz yurib ketsin ilohim. Rahmat. Inshaalloh. Maladeyiz, yaşayınlar, yaşayınlar. Sana şahrabcanam geldiler. Olay asılmışsınız, çarşem yapsa ama. Ey yaşayla. Hilal Mehtan Ruz'a bana. Ey yaşayla. Bu da kuş kuat bir adam. Şahrabcan bula, siz niyem, cüdem aşaddi muhuzlarizden. Sızlamcan niyem. Nargize can böyledilir. Bula, az günden kurnamaları çeklengen, yürümaydılar. Singillar ham shuna yurmaydilar. Mana bu qizcha Nargizjonning qizchasi, bunisi Nasibanijonniki. Bu kishi onalari 70 yoshdalar, mana shu bolalarni gul tarab gulday o'stirib yuribdilar. Bular shunchalik bo'lishlariga qaramasdan doimiy ravishda ish so'raydilar. Ish o'zlari ishlab mana shu bolalarni oyoqqa qo'yib yuribdilar. Tug'madi? Yo'q. 15 yoshida yiqilib senin mas kovalagan arkasından yıkılgan şovlardan kim belirlen ayakka vermeydi, turup yürüyemeydi. Şimdi sinirden keyin yürülmeye kaldı. Keyin turadigan uyimizni sotdik, singlim lichini qildilar. Keyin meni ham, singlimni ham Toshkentga olib borishlari kerak bo'ldi. Endi singlim yurolmay qoldi, orqasidan suyuqlik olganlaridan keyin sezmay qoldi-da, shuni sezmagandan keyin endi uni davolatish kerak edi, uyni pullari bunga ketib qoldi-da. Shuncha bo'lib qoldi, yurishimizga nima ham bo'lmay qoldi-da, imkoniyat bo'lmay qoldi. Yozib borasiz, shu hokimiyatga borsangiz, oqqa borsangiz, bo'qqa borsangiz, shu yo'lda ish so'rab chiqibman-da, man homiy ajratinglar, yo bittadan bir so'm olib beringlar demayman. Ish topib beringlar, bu kasanachi bo'yicha ishlab yotuvdik, tikish bo'yicha. Hozir o'sha qittadan qiz bo'lib qoldi-da. O'sha ishni beringlar hozir. Singlim nima dedi, opa, shuncha kishi dedi, kreditga dedi, uy olibdi. Bitta o'g'lim uchun kreditga uy olaman-da. O'zi havasi mayli, o'sha erimdan ko'rmagan mehr, shu o'g'limdan ko'rmagan, shu o'g'limni o'zi qaraydi menga, aytadi, hozir kreditga uy olgan. 700 mingdan kredit to'lab, dadam pensiyalardan to'layapmiz-da. Dadam 70 yoshgalar. Hozir o'shani, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tashakkur, tinchmisiz? Har kun ko'rib turaman sizni. Syomkada. Rahmat. Rahmat. Bo'ldi, opajon, sikilmay. Men bitta narsa aytaman. Rahmat. Men aytgan bo'lardimki, mana bizani shuncha minglab odamlar ko'rishadi.
bitta narsani aytgan bo'lardim. Hamma sizga o'xshagan bo'lganda, sizdek fikrlaganda, mana shu mustaqil O'zbekistonimiz shunaqa rivojlanardi. Hech narsa Amerika ham bizdan oldimizda hech narsa emas. Bitta ish berdilar, rulon berdilar, kesyapman, uchang bo'libdi-da. Keyin yerga o'tirib kesdim, mazam qochib qoldi. O'sha ish menga to'g'ri kelmadi. Men o'zimning ishimni tikish qilaman. O'sha tikuvchilik bo'yicha beringlarsan, bu ishni qilib berdik. Bitteşini verdik, üşene kılmadıyo. Yana iş talep kılıyorsam ki, çoğunamga söküptüler de. Eğer bir zor böyle konuysa, işte bacana karamay konuysa, yani şu nogroyu getip tosturamış. Dör makalı yedirayı düşürer. İl kanan bu gödeğim, ben kanan etecek ki tamam. Ben kirek mastim, ben erte ona otan kelecekler mi? Öyle olmam da. Kelecekler mi? Öyle olmam, ona bile otan. İki erte bütte, hodisa bölüp kosa, o yüzden çıkış. Kılabilas ki, imkanat. Ozgün anı var o. Ben prosto uyuyorum ama odamlar nima qilmaydi, onu ota şuna bir gani kendip kemaydı, uyu coyunu köşke keladı, hemen de. Hemen, işte o şey hiç mi mesela bir, ben ettim ki, ben kere gemez, o işe kıl bir geler, zem kere, ben de işi bilinle, ben özüm sekin sekin, ham liçin yamını kılam, hafıza çirap yamını, ham, şu nima mı kılaman diyeyim, uyu nüldürüm, kıldıram. Ben yapacağım. Allah razı olsun. En kızı razı dostlar. Bir sağlık ettiler. Kalan razı dostlar bu özleri şundaki kolga bölüp durup hem produkta hem pul olup yerle bu ben hazır. Hiç nasıl diyorlar ben de doğrusu da. Siz yok. Şundaki sağlam insanlar var ki bize yazadı telegramdan. Yordam berin, kreditimni to'la olmayman. Ben Rossiyaga yuribdi. Qo'li oyog'i butun sog'lom yigit bachalar, bo'ydoq bachalar yozadi, yordam berin, qarzimni uzay, yordam berin, uyimga ketay, yordam berin, kreditim yo'q. Lekin o'shalar uy olsin, mana shunday o'zlari yordamga muhtoj bo'lib turib, qilib o'tirgan ehsonlarni Alloh rozi bo'lsin sizdan opajon. Men Alloh rozi bo'lsin. Bir narsa deya olmayman, ko'nglim ham to'lib qoldi. To'g'risida. Shunaqada bir kam dunyoda bekorga aytishmaydi-da. Kimgadir bu tarafdan olsa, kimgadir bu tarafdan doim qarash qo'ygan bo'ladi. Sizning fikrlaringiz, sizning g'oyalaringiz, sizning sog'lom bir fikringiz o'zi bu oyoq ham kerak emas, hech narsa kerak emas. Fikringizda o'zi bo'lsa bo'ldi. Siz o'zi boshqaruvrasiz. Mana shu farzandlarni voyaga yetkazing, mana shu fikr bilan, mana shu g'oyalaringiz bilan. Farzandimni katta qilguncha nima gaplar eshitmadim. Men odamlar gap bilan yurmayman. Menga erta shu qizim qaraydi, farzandim qaraydi. Nima bilsam shu farzandim qaraydi. O'sha singlim ham uyni behuda bo'lma, o'zi sallaga uy berilgan deyaptilar-da, o'sha uyga borib yasa deyaptilar. Uyga ham borib yashayman. Mana uy singlimga tegishli uy. Men unga ishonaman, kredit to'laysam bo'ladi. Ishlab to'layman deyapti. Kreditni ishlab to'layman. Ish yordam qilinglar deb turibdi. Inshaalloh, inshaalloh. Mana hammamizni eshitib turgan o'sha rayon mudirlarimi, o'sha Kogon hokimiyatda ishlab o'tirganlarda bizdan o'zimiz ham iltimoslar murojaat qilardik. Qo'llaringizdan kelgancha iltimos shu qizlarimizga ular pul so'ramayapti, mol dunyo so'ramayapti, boshqa narsa so'ramayapti, ular mehnat so'rayapti. Qaysiki qachonki qo'la yo'g'i butun yurib ish joylarini hech narsadan hech narsa bugun bu yerda bugun bu yerda ishlab yurganlar zayn qilib yuribdi. Mana shunday nogiron kishilarni agar uyda ish bilan ta'minlasangiz, buni ajri bilmadim qancha bo'lishini. Opa, bitta duo qiling, keling. Siz bitta duo bering bo'ladi. Keyin azizlar, mana shu riza o'yga meni umidim. Faqat Alloh taolodan. Bularni Alloh yetkirdi menga. Sizni ham hech qachon Alloh imtolo, hech qachon xor zor qilmasin. Bizani ko'rib turgan yurtdoshlar qancha bizga ehson qilib yaxshilik qilibsizlar. Alloh taolo ikki dunyolaringizda saodatini bersin. Uytirsak, tursak sizlarni duo qilamiz. Ilohim Alloh ishlaringiz yurishib tursin. Avvalo bu Allohdan umidingizni uzmang. Shu ko'taklaringiz Ilohim hamisha sizga mehribon bo'lsin. Katta-katta o'qishlarga kirsin. Faqat shulardan sizga Alloh nasib etsin. Qarashni, mehrni bersin. Alloh taolo. Allohu akbar. Azizlar, har birtamiz o'rnak olamiz va mana shunaqa insonlarimiz yurtimizda ko'paysin. Mana shunaqa insonlar ko'payish uchun, mana shunaqa insonlarga qo'limizdan kelgancha yordam qilish uchun tayyormiz biz ham. Xudo xolisi aziz do'stlar, yaxshilab duo qilib qo'yasizlar. Bu oy, ro'za oyi yana muborak oy bo'ladi.
barcha musofirlar duo qilsa menimcha albatta ishonadi. Chunki musofir duosi albatta ishonilajak deyishadi. Shuning uchun duo qilamiz, asosan duo qilamiz faqat duo. Opajon rahmat sizga ham kattakon ilohim xudo. Dardingizga shifo bersin, farzandlaringiz baxtini ko'ring. Shunda shu opamizga o'xshagan qalbi go'zal, qalbi sog'lom bo'lish kerak odamni. Birinchi bo'lib qalbi sog'lom, qalbi go'zal bo'lsa uje fikrlash doirasi ham keyin menimcha boshqacha bo'ladi. Sog' bo'linglar aziz do'stlar. Hamma shu opamizdan o'rnak olsin, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Aziz do'stlar, 350 ming to'lov bilamiz, to'tgan to'p keldi aziz do'stlar. Xudo xolasi yana to'xtam muammomiz yo'q. Gazni bosamiz bo'ldi, tamom. Akaga ham ugat yana kirdi. Men tezda ketganlarda yo'q, Instagram beradi. Uni bolani chizib qo'ysam, o'zlar aqllar bilan to'g'ri harakatda o'rganib, gazga bosamiz. Ketdi. Kamera kimni? Kamera chini. Shunday nima qilasiz? Kamerasiga. Bo't tushiring, bular olardi. Nima qilasiz? Yer yaqin. Sizga gurung yetiraman. Hoştay. Urmayım abi, şükür et ama. Etti biriyle, etti, ildi. Efendim ne? Tamam, ne var yordam? Vereyim abi o zaman ama. Yordam veremez size. Ooo, kitkin oğlum lan. Vereyim abi, üçte son. Üçte. Tela kelmas paska tela. Ana. Kamera chini. Kamera siga. Ha? Aha. Ha? Bitta qo'shib qo'y o'ynaysiz. O'ynaymiz. Orasi 1 sm bo'ladi. Nastrena, yaxshi nastrena bilan boshlaymiz. Sizni qarshingiz mana bunday eshak bo'layapti. Buni kichkina. Ha, mana metringiz bor ekan, yana qarshingiz. Ha, birinchi. Bul bilan chamman metrlayman. Mana nima? Mana bu. Ey, icha. Ilon. Ye, ilon. Stop. Rosta ilon. Bu ne? Sen chaqmasan, he? Yetdi. Qo'rqadi. Nima endi qo'rqadi? O'zim ilonda man. E? Nima nima qo'rqmadi? Man o'zim aytilgan. Aytilgan. Sotqin. Opasi bir sotibdilar aytdi. Nima? Kim aytdi sizga? Nima aytdi? Ilon. Sotibdilar ekan. Qada bitta o'ynan qani hamana. Nima qilay? Men aytaman deb. Men o'yin chi. Siz rasmi. Ha. Qistir-qistir bo'ladi, davom. Ha. Bosh kere. O'zi boshlagan, shoh vlogiz boshlaydi u. Ha, indir olsalar o'tib ketadi. No. Kecha qani o'ynadi? Yo, antik o'ynadi. Ham, dedi qalbi bo'. Ha? Öyle. Hop! Mala, mala, davay. Mala, öyle. Ya, mişkin ya? Ya, mala başlamışsın ya. Oo, kiliyim akka. Kiliyim bu. Yala 5000. 5000 böldü. 10000 böldü. Tokta sen ne? Ben tursun bir dakika çıkar videoya. Ha bu sizin satı. Rastan sınırı. Var kısa değil sen. Kul. Ağız değil mi? Kul. Çayı kola mı? Kula. Söz ver ya, hele.
anaqa söz. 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 Kedan buralarını şu. Bu. Sen tayını düşürüyle arkasını. Gördün mü abi bu? Ben pakete geçiyorum. Ben. Akka. Havluk meyli, havluk meyli. Meyli, meyli. Havluk meyli, meyli. Bir de kugulla okunum içeri. Sor. Bir tarafta çıkayım sana. Az dostlar şok vlogistan. Bugün canlı. Az buna kas normal ya buna kas ile bak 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 şakaç davay davay Meren samarız uzun vuruşun girerdi mayla Buyursun. İyi maaş koydum hemen varken. Tamam o. Kızı. Okuyun ala bulin dağına diyeceğim. Bu güzel otabil baba. Kaçsa bak loksa öl. Bak. Bak, yaxşı bulsun. Bir gün kalbak işleme. Öyle giyin o loksa. Adidir ya. Evet. Baba dur. Ma aç.
Qani qunur bu? Hep de robon aron teramasan. Taxta mı? Ha, taxta, taxta ki bo'lmaydi, aron kerak. Nimaga? Ey, izob. Bo'l, mana qaram, ushbu anu istirgan ekranni bo'lgan. Davom. Ha? Qayerdan beray, ikkinchisi? Mana mana shundan, mana bitta taylab ketdi orda. Yo'q, bismillah. Mana shunga. Salamın kızı, güzelim ya yokasız, güzelim ya yokasız, kurup hoş bakasız, salamın kızı. Salamın oğlu yakala edince, çakene güller takasız, dünya cüda yokasız, salamın oğlu. Hey, kolaylı kızı. Otuz kalamlar gel okşayma. Hey, kalamlar kızı. Bana cüde izlilik gitti bu. Şimdi. Topu zaman. O hayron kolmokta. Toptuz mu? Yok tamam, moşin gitti. İyi. Vay dört moşin gitti. Kaç kadar kuyup ki geldi siz? Ha? Balayı kalsın. Opa. Opa. Opa John. Yenge John kuruyor. O tülke kesip git adı iyi. Yenge John kuruyor. Şurayı boğa bulattı. Aynen. İşlem işlem. Rabbi ottayım. O bulattı bir bal okulayım. Bu boğdur. Man boyum yetmedi. Hani o kadar boydu. Bu nasıl dostlar? Man böyle karayımız. Maktab okulçusu her bittesine soygu verip çıkarttılar. Daha olsa. Oğlu soygu verseler. Çok gibi olan. Koşama güller tokadı. Olam ne kızı. Kanaka gül. Çorşama gül değil lan. Gül. Xullas aziz do'stlar, gul mukun jamg'ir mukun. Avjida ketyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda hamma narsa taq. Ikkinchi bu taraf ham uyimizda ham to'liq taq bo'lish arafasida bu yerda Olog' akamiz yoqyaptilar. Tunikani gaziga bosib qoldirdilar. Bosyapman men. Bo'lish kerak. Baxt va chotki bo'lish kerak. Chotki moshni zul bo'lish kerak. Tamam, ketdi. Qani keldi? Mana ko'rdingizlar bugungi bo'lgan ishlarni, ustalarimiz ishini. Mana xudo xolasa bugun shifr qo'qish ham boshlandi. Menimcha ertagacha shifrni ham tugatadilar. Shunday. Bir tarafini rekalarni qo'qsalar, shifrni bugun bu tarafini qo'qib oladilar. Bugun 100% qo'qib bo'linadi. Menimcha chunki
ko'rdik, juda ham tez-tez xohishyapti, gap bo'lishi mumkin emas, tez ham bo'lyapti, ham sifatli, ham zo'r zamonaviy bo'lyapti, eng muhimi, eng oxirgi zamonaviy bo'lyapti. Xudo xolasa, aziz do'stlar, layklarni bosib o'ramiz. Videoni shu daqiqalargacha ko'rgan bo'lsanglar, men juda ham xursandman, chunki videoni oxirigacha ko'pchilik insonlar ko'rishmaydi. Ko'rsanglar, bu ham bir bizaga foyda, yordam bo'ladi. Shuning uchun aziz do'stlar, videoni o'tkazmasdan ko'rishga harakat qilinglar, qismatimizda. Uy qurilishi juda ham avjida. Bugun mana bir opamiz keldilar. O'zlari muhtoj bo'lsa ham yordamga, lekin yordam qilib ketdilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Hamma respekt. Uncha gapira olmadik, chunki biz ulardan ko'p hayajondamiz. Chunki bunaqa inson yo'q. Bunaqa inson kamdan-kam topiladi. Bundan oldin ham bir opamiz 100 dollar beruvdilar. O'zlari muhtoj. O'zlari muhtoj edi o'sha kishi. Mahfuza opa ham o'zlari muhtoj bo'lib turib, bizga olmasak ham o'sha narsani berib ketdilar. Bugungi opamiz ham ikkita opa singillar nogiron ekan. Endi Alloh shifosini bersin opalarimizga. O'zi shunaqa insonlar bilasizmi? Juda ham mehribon bo'ladi. Chunki mana shu yaxshilikni ko'rmagan insonlar, yaxshilikka muhtoj insonlar ko'proq yaxshilik qilgisi keladi insonlarga. O'shaning uchun kelinglar aziz do'stlar, biz ham hozir bulardan qaytmasa Allohdan qaytar yoki bolalaringizga qaytar kelajakda. Kelajaklaringiz uchun qo'linglardan kelganicha, mayli bizga yaxshilik qilmang, mana bizga ihson katta qo'yar, mayli bizga yaxshilik qilib, bizani ihson kartamizga pul tashlamang, lekin atrofingizda agar bo'ladigan bo'lsa, o'sha yaxshi insonlar qo'ldan kelgancha yordam qilinglar, qo'ldan kelgancha poddashka qilinglar, ularga yaxshilik qilinglar, ulardan duo olinglar, ulardan bir savobli ishlarni qilsanglar, Xudo xolisa, albatta men aniq beraman, albatta qaytadi. Bo'ldi, bu yangamiz ham tuni kun duo qilyaptilar, sababi birinchi videolarda ham aytdilar, bo'ldi, men ham Xudo xolisa shu odamlarga yaxshilik qilish menga ham nasib qilsin, shunaqa kunlar deydilar. Kuyib, shipshib aytadilar. Xullas, mana shu qilayotgan ishlarimiz sizga yoqayaptimi? O'zi siz haqiqatan ham xursandmisiz? Shularni bir mana yurtdoshlarimizga baham ko'ring. Xursandchiligingizni baham ko'ring yurtdoshlarimizga. Shu yerda yana bir narsa aytib o'tib ketay. Bugun jumaga borganimizda domlalarimiz aytib qoldilar. Shu oy qilinadigan zakot juda katta savobga ega dedilar. Mana bu shu domlalarimiz imom xatib chiqib shu it mubora it hayit namozini o'qishni boshlagunga qadar qilingan savob juda katta savobga ega bo'ladi. Qilingan zakot juda katta savobga ega bo'ladi dedilar. Agar namoz hayit namoz o'qilgandan keyingi savob oddiy savob bo'lib qoladi dedilar. O'sha uchun agar kimda kim ihson qilish niyati bo'lsa, aziz do'stlar, kartalarimiz qo'yilgan yoki boshqa joyda bo'lsa ham shu nochor haqiqatan real nochor odamga zakot beringlar, ajr savobini Xudo beradi sizlarga. Haqiqatan ham bugun, bugun haqiqatan ham juma namozi juda ham ko'p. Faqat mana shu roza oyida qilinadigan zakot haqida juda ham ko'p gaplar gapirildi. Biz qisqacha lo'ndacha qilib aytamiz. Roza oyidagisi qilingani juda ham katta savobga, undan keyin ham qilsa bo'ladi, faqat roza oyida qilinmaydi, faqat undan keyingisi shunchaki ihson bo'lib qolar ekan. Shuning uchun tayyorlab aytdilar, domlamiz ham shunday tayyorlab aytdilar. Nima qilmoqchi bo'lsanglar, o'sha oxirgi kunigacha qisqib qolinglar, chunki bunaqa savob bundan keyingilarda bo'lmaydi deyishdi. Yilda bir. O'shaning uchun aziz do'stlar, xohlasa savob qo'ldan kelgancha qilaylik. Katta raqam qo'yilgan, kimdir ko'nglidan chiqarib, kimdir necha pul ehson qilsa, ehson katta kichigi yo'q. Endi biz qaytamiz, Xudo xolasa. Xudoga shukr, uylarimiz mana chiroyli bo'libdi. Mingdan ming roziman sizlardan. Zadam qaytmasa, Allohdan Allohdan qaytsin. Yig'lamang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Sizlarni ko'rib turgan yurtdoshlar, sizlarga rahmat. O'tirsak, tursak duo qilamiz. Yig'lamang, yig'lamang. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Yangi shuncha bo'ldi. Bundan bo'lgani ham chiqib olamiz, Xudo xolasa chiroyli bo'ladi uylaringiz. Inshaalloh. Mana bir oilangiz bir qanaqa faizli bo'ldi. Yig'lamang, nima qilasiz yig'lab. Har videoda yig'layapsiz, bizani odamlar ko'p gapirishadi. Yig'latmang xolamiz, yig'latmang, yig'lamasinlar bundan buyog'iga. Endi yaxshi kunlar boshlandi deyishadi. O'shaning uchun faqat xursand bo'ling. Shunday bo'lishini kutmagandik biz. Sizlarga ham rahmat. Iloyim bizdan qaytmasa, farzandlarimizdan qaytsin. Inshaalloh, inshaalloh. Farzandlarni xuddi shunaqa bir yaxshi bir tarbiyalaylikki, Xudo xolasa xalqga foydasi tegadigan bir yordami tegadigan inson bo'lib yetishsin. Qachondir aynalib, aynalib shu mana savob qilgan insonlarni farzandlariga, shu sizning farzandlaringiz yaxshilik qilsin, Xudo xolasa. Bo'ldi, yig'lamang. Aziz do'stlar, biz shu bilan videoni yakunlaymiz.
yangamiz tug'ilsangiz har safar aytganlariga, har safar duo qilganlariga yig'lavoradilar. Ba'zi birlar kommentariyada yozyapti, "Ha, bunday qilyapsa, bunday qilyapsa, tepada xudo bor, xudo ko'rib turibdi." Shuning uchun biz yaxshilik qilishda davom etamiz. Hech kimni qanaqadir fikrlarga chalg'imaymiz. Mana uy bo'layapti, xudo xolasi. Bundan ham yaxshi bo'ladi. Final to'ylarda albatta chaqiramiz. Agar kimdir-kimni yaqin bo'ladigan bo'lsa, kelinglar. Xudo xolasi hasharga kelinglar. Hashar zo'r bo'layapti, otashaloq zerikib qolgan. Hasharchi kerak. Xullas shunaqa gaplar, do'stlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayrlaringizni kuzatib boringlar, qoldirmasdan. Agar bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, birinchi bo'lib sizga yetib boradi bizning chiqargan videolarimiz. Aziz do'stlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.